Assalomu alaykum parvozlar. Tinchmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Zo'rlardi boqib. Zotga mana shu yangi xo'roz keldi. Jo'ja xo'roz. Qoniga yaxshi, foizi baland xo'roz olib keldik. Yo'llarimiz o'zi urushqoq bo'la beradi. Bizga qonni tozalashga qoni balandrog'idan qo'shish kerak edi, qo'shdik. Xudo xolasa jo'ja xo'roz. Mana Tulak makonimiz tug'yapti, mana shu polvon. Bu makonni o'zi ham 4,5 kilo bor. Korpuschi bo'la beradi. Xudo xolasa zotlarni sekin videoni ajoyiblarni chiqaramiz. Telegram kanalimizga qo'shilib olinglar. Mana shu YouTube kanalimizning tepasida silka turibdi, nomi Qora Quzg'unlar. Shuni ustiga bossalaring Telegram kanalimizga o'tib borasizlar. Zotlarning videolarini, qiziqarli ma'lumotlar, foydali maslahatlar berib boriladi. Telegram kanalimizga qo'shilib olinglar. Hozir mana shu bitta makon tug'yapti, ikkovidan tuxum yig'ishni boshlaymiz. Xo'rozni kecha qo'shdik, endi erta indindan buni urug'i o'tadi rostmana. Narigi makonlarni ham kurk tarqab tez orada qaytadi tuxumga. Rosa tug'di, kurk bo'lib qoldi. Dam olyapti. Telegram kanalimizga qo'shilib olishni unutmanglar. Xo'roz yoqdimi? Ishqibozlar. Qamovda turgan ekan, endi buni qo'yib yubordik yaylovga, o'zini qo'yadi xo'roz. Bitta tulab chiqsa 5 kilo bo'lib ketadi bu. Yo'g'onlab. Yapon qon bor ekan bunda, Yaponga azillarni mix qilamiz, yana ham tezroq urushqoq bo'lib chiqadi, qonlar aralashib. Mix qilinganda parlar ham tozalanadi, ikkita boshqa qonni qo'shilsa, urushqoqligi ham yaxshilanadi. Hayotda metiska qizlar ham chiroyli bo'ladi-yu, to'g'rimi parvozlar? Metiska rus bilan o'zbekdan tushgan qizlar chiroyli bo'lib ketadi. Yoki tojik bilan o'zbekdan. Umuman olganda ikki xil millatdan qo'shilgandan tushgan farzandlar chiroyli bo'lib tug'iladi, masalan. O'shanday biz ham harakatdamiz. Yapon azil mix qilyapmiz. Telegram kanaliga qo'shilib olinglar. E'tibor uchun rahmat.